Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan biz nemis tili alifbosini o'rganamiz. Nemis tili alifbosida 26 ta harf, 3 ta umlaut va essetni ko'rishingiz mumkin. Siz nemis tili alifbosini ko'rib turibsiz. Bu harflarning har biri bilan keyingi sahifalarimizda tanishtirib o'tamiz. Alifboning birinchi harfi A harfi, ikkinchi ko'rib turganingiz buning o'qilishi A va unga oid so'zlar: der Apfel, olma; arm, kambag'al; der Abend, kechqurun; B harfi, B o'qilishi; das Buch, kitob; der Bus, avtobus; Bauen, qurmoq; C harfimiz, se o'qilishi; der Clown, masxaraboz; acht, 8 der Charakter, charakter; D harfimiz, D o'qilishi; der Drucker, printer; das Lied, qo'shiq; Leiden, azob chekmoq; E harfimiz, o'qilishi E; das Ei, tuxum; gern, bajonidil; der Rabe, qarg'a. F harfiga keldik, o'qilishi F; der Frosch, qurbaqa; der Freund, do'st; der Hilfe, yordam. G harfi, G o'qilishi; die Gitarre, gitara; das Geld, pul; weggehen, jo'nab ketmoq. H harfimiz, ha, o'qilishi ha; der Hund, it; der Rauch, tutun; hundert, 100. I harfimiz, o'qilishi i; der Igel, tipratikan; finden, topmoq; die Kopie, kopiya. Y harfimiz, o'qilishi yot; jetzt, hozir; jagen, ovlamoq; ya, ha. K harfimiz, o'qilishi ka; der Krebs, qisqichi baqa; der Kam, taroq; klein, kichkina. L harfimiz, L; laufen, yugurmoq; die Lampe, lampa; der Himmel, osmon. M, o'qilishi M; malin, tizmoq; dum, ahmoq; komin, kelmoq. N, o'qilishi N; di naxt, tun; nur, faqat; vonen, yashamoq. O Dizonne, quyosh; obin, tepada; de orange, apelsin. Birinchi qismimiz tugadi. Xayr, salomat bo'linglar.